İbrahim farzandli bo'pti. Ukijonim, tabriklayman. Ismini nima qo'yding? Muhammad qo'ydim. Mashalloh, ukam, lekin dunyo bo'yicha eng ko'p qo'yilgan ism bu Muhammad ismi bo'lar ekan. Undan keyin Li degan ism qo'yilar ekan, turar ekan. Yana bitta ma'lumot, agar farzandsizlar bo'lsa, Allohdan so'rab o'g'limni ismini Muhammad qo'yaman desa, Alloh taolo shunga o'g'il farzand berar ekan. İnşallah hamamızdaki bor gap, men o'zimda o'tgan bo'ladi. Shunaqa bo'ldimi? Xuddi shunaqa bo'ldi, aka. Mashalloh, mana. Mana tayyor mana. Ukam ana umralarga borganda so'ragansan, ha? Ha, tayyor fakt, mana to'g'ri. Tayyor fakt, mana ismini Muhammad qo'yaman deb o'g'il farzand so'rovdi, inshaalloh Muhammad qo'ydi. O'g'il farzand berdi. Javob shunaqa. Menda ham shunaqa deymiz. Ha, sizda ham Muhammadmi? Mashalloh, mana ham o'g'lim ismi Muhammad. Sizda choki? Menda ham. Muhammad mı? Muhammad Sadiq. Muhammad Sadiq. Muhammad Sadiq. Sizde çoki? Firdavs mı? Ha, maşallah. Gap yo'llagan. Solih bo'lsin. Ota-onasining ko'zini quvonchi bo'lsin. Hop. Ibrohim tabriklab qo'yinglar. Qori bo'lsin ukam. Inshaalloh ota-onasini jannatga olib kiradigan farzand bo'lsin. Abdushi, men xursand bo'ldim ukam. İbrahim tabriklab qo'yasizlar. İbrohim o'g'illi bo'ldi. Shokirlarga. İbratli gap ham aytib qo'y. Yo'q, men bitta narsa aytardim-da, jemga pul to'laysiz, mashina chiqmayapti, lekin İbrohim aka, lekin ulg'ayapti. Anaqa. Bildik gap to'g'ri. Ha, birinchidan Allohning ne'mati, ikkinchidan Sergelida oxirgi paytda svet ko'p o'chdi-da. Ana mavsum o'g'li bo'ldi-yu. Shu ana mavsum o'g'lidan foydalangan bu, aka. Hammaga nasib. Shunaqa mi, aka? Bilmiyorum Toshkent'de. Asıl Toshkent turmuyorsun ya etkence. Ben getireyim ha. Zor. Xullas İbrahim tabriklab qo'yamiz. Ukam Abdushi xursandman inshaalloh. Bitta Abdushi o'tirish menda aka. Ha, yo'q. Hozir mana, prem hozir. Hozirmi? Ketdim. Abdushi joyi bron qildi. Davlat. Sog' bo'linglar. İbrahim tabriklab qo'yinglar.